Respublika ishchi guruhining poytaxtimiz tumanlaridagi bunyodkorlik, obodlik, kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik borasidagi o'rganishlar davom etmoqda. Sovuq kunlar yaqinlashishi bilan dolzarbligi oshib borayotgan masalalar yarada aniq ko'rinmoqda. O'rganishlar asnosida fuqarolarni qiynayotgan har bir masala bo'yicha aniq yechimlar ishlab chiqilyapti. Sergeli va Bektemir tumanidagi tanqidiy ko'rinishlar va Chilonzor tumanida bundan chiqarilgan to'g'ri xulosalarni birgalikda kuzatamiz. Toshkent suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyat Sergeli tumani suv oqava bo'limi binosi 52 yildan buyon kapital ta'mirlanmagan. Bo'limda 49 nafar xodim ishlaydi. Tashkilotning 1.7 gektarlik hovlisini qarang. Chiqindilar uyumi, chang yo'l, tartibsizlik. Ishchilar xonalarida sharoit yo'q, elektr simlari mana bu ahvolda. Bino orqasidagi bechora daraxtlar qaqrab yotibdi. Holbuki mana bu yerda suv bekordan bekorga oqib turibdi. Do'stlik ko'chasida chiqindilar xirmoni hosil bo'lgan. Mana bu to'yxona orqa tarafida ham xuddi shu ahvol. Salar kanali bo'yida hayvon jasadi yotibdi. Suvning rangi qora moyga o'xshab qolgan. Bir necha quvurlar orqali bu kanalga har xil oqava suvlar kelib qo'shilmoqda. Aytilishicha, ular qushxonalardan kelayotgan ekan. So'yilgan hayvonlarning qoni yo yuvindisi kanalni ifloslantirayapti. Atrofga aralayotgan ko'lansa hitga ko'chida bo'lmaydi. Qo'shqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini nufuzli ko'chasida yangi asfalt yotqizishga kirishilgan, biroq chala qolgan. Endi piyodalar tugul mashinalar ham harakatlanishga qiynalmoqda. Mana bu o'nqir cho'nqir qarovsiz maydon ham o'z holiga tashlab qo'yilgan. Quduqlarning qopqog'i yo'q. Chiqindi uyumi haqida ko'p gap bo'lishi mumkin emas. Tariq anhorining yon atrofini o'tuv chiqindi bosgan. Suvning yo'li qisqarib bormoqda. Shu mahalladan oqib o'tuvchi Nayman kanali ustidagi ko'prik ta'mir talab. Aholi har kuni jonini hovuchlab o'tishga majbur. Himoya panjaralari yo'q, qirg'oqlar muhofaza qilinmagan. Elektr ustunlari qulayman deydi. Simlar chalkashib yotibdi. Mana bu 380 volt kuchlanishga ega kabellar odam bo'yiga qarab o'lchanganga o'xshaydi. Sergeli tumani 3-mavziya Nurhayot mahalla fuqarolar yig'ini 7-uy 3-sektor hududiga qarashli. Bu yerda tuman sanitariya va osoyishtalik markazi joylashgan. Bino tomlaridan chakka o'tadi. 1978-yilda barpo etilgan ushbu bino bolalar bog'chasiga tegishli bo'lgan. Umumiy maydoni deyarli 1 gektar. Tasvirga olish jarayonida bino orqa tarafida joylashgan maxsus chiqindi to'plash maydonchasi qarovsiz qolganiga guvoh bo'ldik. Ma'lum qilinishicha, mazkur binoda 2014-yilda qayta ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan. Navbatdagi manzil yangi Sergeli ko'chasi. Ko'rib turganingizdek, taxminan 35 sotix yer maydoni tashlandi qoldi. Mutasaddilarning ma'lum qilishicha, mazkur yer maydoni Xalq banki balansiga o'tkazilgan. Sergeli tumanidagi yana bir manzil Sputnik 2 mavzesida joylashgan. Tuman gaz ta'minoti idorasining binosi. 1966-yilda qurilgan ushbu yog'och binoda 119 nafar xodim faoliyat yuritadi. Uning umumiy yer maydoni 1 gektar. Kuz-qish mavsumiga tayyor emasligi binoning ko'rinishidan ma'lum. Tomdan chakka o'tadi. Bektemir tumani Jamil Toshkandiy ko'chasidagi 2 qavatli uylar oldidagi eski sim yog'ochlar hali hanuz taqqayib turibdi. Binokor mahalla fuqarolar yig'ini Ziroat ko'chasidan temir yo'l o'tkazilgani bois hududdagi 12 ta xonadon ko'chirilishi kerak. Biroq ularni kim uy-joy va kompensatsiya bilan ta'minlaydi degan masala hanuz ochiq turibdi. Aholi esa yo'l topa olmay sarson-sargardon. Nurafshon mahalla fuqarolar yig'ini Somon bozor 3-tor ko'chasidagi xonadonlarda yashovchi aholi bir necha yillardan buyon ichimlik suvi quvurlaridan obihayot kelishini, chang yo'llari asfalt bo'lishini kutib yashamoqda. Bolalar esa mana bunday joyda o'ynashyapti. Respublika ishchi guruhining poytaxtimizdagi kuz-qish mavsumiga tayyorgarlikni tashkil qilish, ko'p qavatli uylar, ijtimoiy soha va boshqa obyektlardagi holatlarni o'rganish bo'yicha faoliyati davomida aniqlangan muammolar birin-ketin bartaraf etilmoqda. Bu boradagi o'zgarishlarga Chilonzor tumanida ham guvoh bo'lish mumkin. Avvalgi dasturlarimizda tumanning 2-sektorida joylashgan Katta Chilonzor mahallasidagi qator muammolarni keltirib o'tgandik. Deylik, ko'p qavatli 7-uy tomidan chakka o'tar, bu esa uydagi 48 ta xonadonning katta muammosi edi. O'rganish dan so'ng 1959-yilda qurilgan uy tomidagi eski shiferlar zamonaviy tunika bilan yopilmoqda. Mazkur tomning jami 830 kvadrat metr yangilanishi bilan tom muammosi barham topadi. Shu atrofdagi 1-9 uylarning tomi esa allaqachon yangilanibdi. Shu mahallada joylashgan 75 uy yerto'lasidagi quvurlardan suv oqib yotgani tanqid qilingan edi. Mana bu quvurlarning bir qismi yangilanib, qolgani mukammal ta'mirlangach, bu masala ham hal qilindi. Uy oldidagi issiq suv quvurlari esa izolyatsiyalangan.
Katta Qozirobod mahallasining Farhod ko'chasidagi issiq suv quvurlari o'tgan quduqdagi muammolar sabab 36 ta ko'p qavatli uy va qator ijtimoiy soha obyektlariga issiq suv yetkazib berishda muammolar bor edi. Tosh issiq quvvati davlat unitar korxonasi mutaxassislari yangi lokidon o'rnatgach, bu muammo ham bartaraf qilindi. 3-chi sektordagi Nafosat mahallasida joylashgan 20-chi uyda yashovchilarni ham yog'ingarchilik vaqti tomdan chakka o'tishi qiynab kelardi. Ishchi guruh o'rganishlardan keyin bu uyning ham 1680 kvadrat metr qismi yangilandi. Bu kabi ishlar poytaxtimizning boshqa tumanlarida ham davom etmoqda.